O'zbekiston xalq shoiri, she'rlarida vatanni madh etgan ijodkor Muhammad Yusuf ham fidokorona xizmatlari uchun ordeni bilan mukofotlandi. Ulug' shoirning yurtga muhabbatni tarannum etguvchi she'rlari esa hamon barchamizning tillarimizda va dillarimizda. Ko'pchilik qator yozuvchi shoirlarimizni o'sha taqdirlanganlarni ro'yxatini bunday qarab chiqsangiz, haqiqiy mustaqillikni bir fidoyi insonlari, fidoyi ijodkorlari dedimda, juda o'zini egalariga berildi. Man juda ham xursand bo'ldim shu narsadan. Bularni o'sha qatorida mana O'zbekiston xalq shoiri umr yo'ldoshi Muhammad Yusufni ham fidokorona xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirladilar prezidentimiz. Boshim ko'kka yetdi ochig'i. Muhammad aka garchi vafot etib ketsalar ham mana shunday bir qadrlanishlarini o'zi katta baxt biz uchun. Aslini olganda shaxsan Muhammad Yusuf o'zini aytadigan bo'lsam, qushiga e'tibor, davlat darajasidagi e'tibor juda katta bo'lgan. Qator-qator o'sha Adiblar xiyobonidagi haykallar qo'yilishidan tortib, ijod maktablari Muhammad Yusuf nomidagi barpo etilishidan tortib, har bitta Adiblar xiyobonidagi haykallarni bittadan oliy ta'lim muassasalariga biriktirilishi, bu ham bir alohida tarixiy bir voqea bo'ldi-da. Ana shunday bir ishlar bilan, mana shunday e'tiborlar bilan bir xursand bo'lib turganimizda, nur ustiga a'lo nur deymizmi endi, mana bunday bir yana shunday bir davlat darajasidagi juda katta e'tibordan boshimiz ko'kka yetib turibdi bugungi kunda. Ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston jonim to'shay soyangga. Senday mehribon yo'q, seningdek ko'rkam. Rimda almashmasman bedapoyanga. Bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha qirlar. Qancha yurtni ko'rdim, qancha taqdirlar. Qayga borsam suyab boshim tik tut deb, tog'laring ortimdan ergashib yurar. Ko'rdim suluvlarni eng faranglari. Yo xudbinman, yo bir sodda kasman men. Parijning eng go'zal restoranlarin bitta tandiringga alishmasman men. Na gapga ko'nayin, na til bilayin. Ko'zdan uyqu qochdi, dildan halovat. 3 kunda sog'insam nima qilayin? Chala qolar bo'ldi barcha sayohat. Bildimki, baridan ulug'im o'zing. Bildimki, yaqini shu tuproq menga. Bahorda baxmalda tug'ilgan qo'zing arab og'izda azizroq menga. Sen bilan o'tgan har kun bayram basam, sensiz bir on qolsam vahmim keladi. Seni bilganlarga qilaman ta'zim, seni bilmaslarga rahmim keladi.